Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda har kuni 2 dollar va 10 sent ishlash haqida gaplashib o'tamiz. Demak, videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz. Buning uchun videomiz silkasini kopirovat qilib, randomli programmamizga o'tamiz. Mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va zagruzit danniy tugmasini bosamiz. Hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl to'laladi. Buning uchun vibratsiyani kommentariya tugmasini ustiga bosamiz va ko'rib turganingizdek bizani bugungi konkursimiz g'olibi Alish obunachimiz bo'ldilar. Demak, sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz. Yutuq olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutuqni tashlab beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek YouTube'da xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib, sarmoyasiz konkursda ishtirok etib, sizlar ham pul yutuqlarini yutmoqchi bo'lsangizlar, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsangizlar, men videoni boshlayman. Mana bizani bugungi videomizda ko'rib turganingizdek PDD mol sayti, bunaqa saytda men ko'p video obzor chiqarganman. Uje hech kimga yengillik bo'lmasa kerak. Bugungi videoda shu saytda yangi proyekt bilan gaplashib o'tamiz. Ya'ni saytga kirganimizdan keyin birinchi bo'lib xuddi shunaqa oyna ochiladi. Saytda registratsiyadan o'tish uchun birinchi qatorga email, ikkinchi qatorga profilga kiradigan parol, uchinchi qatorga pul yechishda kerak bo'ladigan parollarni yozib, to'rtinchi qatorga temasdan sign up tugmasini bosib, biz birinchi ro'yxatdan o'tib olamiz. Men hozir o'zim profilimga kirib, sayt haqida kengroq tushuncha beraman. Mana saytdan ro'yxatdan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi. Biz bu yerdan aynov tugmasining ustiga bir marta bosamiz. Xohlasanglar mana qa ruletka ham aylantirishingiz mumkin. Hammaga yangi registratsiyadan o'tganlarga bit imkoniyat beradi. Xohlasanglar mana go tugmasini bosib aylantirishingiz mumkin va bu sayt bizga yangi registratsiyadan o'tganimiz uchun ko'rib turganingizdek 60 dollar bonus beradi va biz VIP tarif sotib olishimiz uchun saytga minimum 10 dollar sarmoya kiritishimiz kerak. Ya'ni mi bo'limiga o'tib biz polniy ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Ya'ni akkaunt nastroyka yoki qancha balansimizda bor, hammasini ko'rib borishimiz mumkin. VIP bo'limi orqali biz VIP tarif haqida ma'lumot olishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, men VIP 1 tarifini sotib olganman va kuniga 2 dollar va 10 sentdan ishlab chiqarib olishim mumkin. VIP 2 tarifini ko'rsanglar, ko'rib turganingizdek, kuniga 18 dollar beradi, ya'ni 9 dollardan 2 ta zadana berardi. Buni narxi 128 dollar ekan, ya'ni biz sotib olish uchun yana 68 dollar sarmoya kiritishimiz kerak. Pastroq tushsak, yana ko'rishingiz mumkin, ko'proq prebil beradigan va narxi qimmat tariflarni ham ko'rib borishingiz mumkin, lekin sizlarga bunoqa katta summa saytga sarmoya kiritishni tavsiya etmayman. Risk bor, shuni unutmanglar. Men qancha ishlashini aniq qilib ayta olmayman. Keyin sizlarga bitta sarmoyasiz pul ishlaydigan bo'limini ko'rsataman. Bu mana team bo'limi. Bu bo'lim orqali sizlar saytga do'stingizni chaqirib yana plus daromad olishingiz mumkin. Buning uchun mana mana shu yerdan copy tugmasining ustiga bir marta bosib, sizlar mana silkani kooperativ qilib saytga do'stingizni chaqirsangizlar, plus yana daromad ishlab borishingiz mumkin. Endi mission bo'limi orqali sizlar VIP tarif sotib olganingizdan keyin har kungi missiyani mana masjiddan bajarishingiz mumkin. Ya'ni har kungi topshirig'i mana mana shu bo'lim orqali bajarasizlar. Go to finish tugmasining ustiga bir marta bossangizlar, sizlarni balansingizga pullar tushadi. Shunaqa zagruzka ketdi. Mana complete successfully dedi. Endi biz hozir bemalol bu saytdan 2 dollar va 10 sent ech olsak bo'ladi. Undan oldin sizlarga saytga sarmoya kiritish ko'rsatib o'taman. Buning uchun mana home bo'limiga o'tishimiz kerak va shu bo'lim orqali ko'rib turganingizdek deposit, withdraw, abdonald yoki company profil bor, ya'ni kompaniya haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Abdonald ya'ni bu degani predlojeniyasini skachat qolish. Bu saytda predlojeniyasi ham bor. Endi sarmoya kiritish haqida gaplashib o'tsak, bu mana deposit bo'limi orqali sarmoya kiritiladi bu saytga. Agar 10 dollar sarmoya kiritib VIP 1 ni sotmoqchi bo'lsangiz, sizlar ham ko'rib turganingizdek USDT TRC 20 manzil berib qo'ygan, xuddi shu manzilni kooperativ qolib mana shu manzilga sizlar pul kirgizsangiz, uzog'i 1 daqiqadan 3 daqiqagacha ko'rib turganingizdek sizlarning balansingizga pulingizlar kelib tushadi. Xohlasanglar bu yerdan ko'rib turganingizdek QR kod bergan, mana shuni skaner qilib olsanglar ham bo'ladi. Va yana home bo'limiga qaytamiz, pastroq uchib yana o'zingizlarning profilingiz haqida ma'lumot olib, qaysi tarifni sotib olgansizlar ko'rib borishingiz mumkin. Bu yerdan saytdan pul ishlab kelayotganlarni ko'rib borishingiz mumkin. Bu yerda VIP 10 tarifi ham bor ekan, ko'rib turganingizdek necha million dollar ham bu yerda yozib qo'ygan, lekin bunga ishonish qiyin, chunki bu ham fast hype proyekt. Endi biz mana mission bo'limidan kunlik topshiriqlarni bajarganimizdan keyin mana home bo'limiga o'tib withdrawal bo'limi orqali biz saytdagi pullarimizni yech olsak bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek hozir menda yechishga 2 dollar va 10 sent bor. Buni yechish uchun mana birinchi qatorga quota degan joyga summani yozamiz. Minimal pul yechish 2 dollar. Summani yozganimizdan keyin pastdan USDT TRC 20 manzilimizni yozib qoldiramiz. Mana yozib qoldirganimizdan keyin confirm tugmasining ustiga bosamiz va bizga successfully dedi. Uzog'i 1 daqiqadan 2 daqiqagacha bizani hamyonimizga pullar kelib tushadi. Men videoni pauzaga qo'yib, pullar kelib tushgandan keyin videoni davom ettiraman. Demak, mana ko'rib turganingizdek 2 daqiqada bizani hamyonimizga pullar kelib tushdi. Hozirda bu sayt 100% to'lov jarayonida bemalol kirib ishlashingiz mumkin, lekin risk bor, shuni unutmanglar. Demak, ko'rib turganingizdek bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt silkasi opisaniyada va zakreplyonniy kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshlab aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Video qamusa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, mana qo'llab-quvvatlab yuborasizlar degan umiddaman. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.
sog' salomat bo'linglar.